chiroyli mahsulotlar chiqyapti. Xalqimizga yengillik. Mana har xil turda chiqaryapmiz. Xudo xolasa el yurtga manzur bo'lgan yaxshi drobilkalar, yem ХАШАК chiqaruvchi. Bir-biridan shirin, bir-biridan chiroyli. Ko'rgan sari odamni ko'rgisi keladi. Mana ishlashiga gap yo'q. Bir zumda yukingizni yengil qiladi. Bu jonivor un ham chiqaradi, un. Hattoki bug'doy makka so'tasi bilan tepaklari chiqarib beradi. Bu ХАШАKimizni 1 santimetrdan 7 santimetrgacha razmerida chiqaradi. Ko'ngilni to'q qilib ishlataverasizlar. Mana bemalol. Qo'limizdan kelgan eng chiroyli hunarlar shu. Xalqimizga yengillik. Mana apparatlar bir-biridan zo'r. Chahmlik qo'ylar. Ko'zni oladi. Jonivor xalqqa yengillikda. Xudo xolasa duo qilib ishlatadi buni. Bug'doy, makka, so'ta butun ichi solinaveradi.